Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doim ideya ahliddin. Dostlar, bugün Qo'qon mashina bozoriga keldik. 7-aprel, xudo xolasi. Sizlar so'ragan mashinalarni chiroyli qilib chiqarishga harakat qilamiz. Hozirma bu qismga TK'lardan chiroyli qilib video qilamiz. Videoni ko'ringlar, like bosib obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Keyingi videolarda xudo xolasi ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. 2004-yilda ishlab chiqarilgan TK'imiz, ko'rib turibsizlar. Kraskalari radnoy, 30 necha ming yurgan aka? 36 ming yurgan. Balonlari zavodskiymi yo qo'yilgan? Gap yo'q. Yumshog'iga qo'yib qo'yibsizlar-da yumshog'idan, ha? Kraska radnoy. Motoriga qo'l tegmagan. Gap yo'q. Qayerdiki bu mashina? Xorazmdiki. Gap yo'q. Akkumulyator yaxshimi? Yarimtaga oladi, aka. Yarimtaga oladi. Yangi ekan akkumulyator. Motor holati qiziquvchilar bo'lsa telefon qilasizlar do'stlar. Mashinani bitta detalida ham kraska yo'q ekan. Hop, taylarini bir ko'rsataman. Hop, mana. Xo'p, mana eshik holati. Ichlari zavodskiy holatda. Gap yo'q, 36600 km yurgan. Karobka 5 talik. Ichki holatlari. Stokalar pechat. Zapaskalar bordir, joyida turgandir. Tushmagan. Gap yo'q, aka. Xo'p. O, yürüyaptı bu mashina bitadi. Mana. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar. Yangi TK so'ragan 2004 obunachilarga. Ajoyib emas mana shu video bilan trendga chiqib ketmasak. Xo'p, generalni beramizmi? Hamma yo'q bo'laveradi, aka. Generalni esa generalni beramiz. Gap yo'q. Aka, necha pul narxi? 4300 deyapti. 4300 kami bor. Qanchani atrofida bitadi endi? 3 ta pastda bitami? Yo'q, aka. 3 ta atrofida? 4 deyman, tepasida. 4 ta tepasidami? 4 ta pastida bitmaydi. 36 ming yurgan bo'lsa. Qaytdi-ki. Xorazm, rakini tushatib ko'radi, aka. 4 ta pastida bitami? Bitmaydi. Atrofida telefon qilish og'irsin. Qiziquvchilar bo'lsa, mashina yangi, 2004-yil, zapaskalari tushmagan, hamma yo'g'i joyida. Ichlari zavodskiy holatda turibdi. Gap yo'q, aka. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 97-lik. 97-lik. 214 82-90. 82-90 raqamiga qila olasizlar, stanlon rangdagisi. Qiziquvchilar bo'lsa, bog'laninglar. Variantga chiqmaydimi? Ikkiga anaqa misol bir 1-2 ming puli yetmasa bir 3-4 oyga qilib bering. 2 oy bo'ldi. Telefon qilishadi, bozoringiz bersin. 2003-yilda ishlab chiqarilgan TK'yimizni ko'rib turibsizlar. Generalni beriladi. Tomdan past kraskami? Tomdan past kraska, balon holatlari yaxshi. Akkumulyatorlari yaxshi. Qancha yurgan? 600 motorda rasvod yo'q-a? Hozir men o'zim ko'raman, akkumulyator yaxshi. Motorda rasvod yo'q. Gap yo'q, balonni ko'rsatdik. Xo'p, eshigimiz lilovlan chig'onlar taqilgan. Bu 130 necha ming ham turibdi-ku. Radnoymi? Shleda tablo. Karobka nechtali? 5 talik. Magnitofonlar bor. Pul zarar.
Hop. Narxi 90li. 90li. 508. 508. 2090. 2090 mı? 1750. 1000 bo'lishi tushunasizmi? Bo'ldi. Telefon qilishi bog'lanishadi, generalni beriladi. Hadovoy karobka hamma yo'g'i joyda, bog'lanasiz. Tekshirib, ko'rishib, minib olinaveradi. Balonlar yaxshi holatda. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi. 2001-yilda ishlab chiqarilgan TKO'yimiz, ko'rib turibsizlar, navbatdagisi kraskalari qanaqa? Mana shu qanot kraska qolgan. Qolgan joyi radno. Radno. Pul nima bu? Pul. Almasmagan detal? Yo'q. Gap yo'q, balonlari. Inshaq balon yangi. Gap yo'q. 5 ta karobkalim bu ham? 5 ta. Qancha yurgan bu aka? 153 ming yurgan, motorlar ochilmagan. Ochilmagan, 153 ming yurgan. Gap yo'q. Xo'p, motor holati yaxshi, akkumulyator yaxshidir, ha? Yangi. Yangi. Gap yo'q. Xo'p, salon qismiga keladigan bo'lsak, milolim sidinalar ko'rib turibsizlar. Xo'p, rol holati 153 ming yurgan, karobka 5 talik, magnitofonlar bor. Ichlari mana stokalar pechat turibdi. Butun. Xo'p, arqa holati. Xo'p, zapaskalari bor. Buni narxini aytib bering aka. 3000 so'rayapmiz, 3000dan o'tib beramiz. 3000dan o'tib berasizlar. 2.5 da atrofida bitadi. Cha balandroq. Teparog'ida salpa. Telefon qilsa olsin. Variantga chiqmadim? Yo'q. Barterchi. Barter qilaveraman. Qanaqa mashinalarga? Devoga-da. Devoga. Gap yo'q aka. Telefon raqamingiz? 90li. 90li. 556. 556. 60. 60. 05. 05 raqamlariga qilaverasizlar. Bozoringiz bersin aka. Xohlasa telefon qilishadi. Xo'p, do'stlar, 99-yilda ishlab chiqarilgan TKO'yimizni ko'rib turibsizlar. Birinchi TKO'yimiz Qo'qon mashina bozoridan. Bardovoy svetda. Kraskalari qanaqa aka? Bor, bir 40% kraskasi bor. Sirashning kaltagi yo'qmi? Yo'q. Yo'q, 40% kraskasi bor. Balonlarini ko'rib turibsizlar. Ramalari butun. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar, choklari. Qancha yurgan? Yurgani 416 ming. Motor yaxshi, ha? Rasxodlari yo'q. Akkumulyator yaxshimi? Hozir ichki salonlarni ko'rsatamiz. Salon ko'rsatdi. Eshik holati, lilolim poli kichik hollar taqilibdi. Rol holati 4 talik bu karobka. 4 talik. Yurgani 416 ming, magnitofonlar bor. Qanoch. Bu butunu butun butun gap. Mana ko'rishlaring mumkin. Tirishchilik aka mashina. Gap yo'q. Zarka, endi ochasizmi? Xo'p, arqa holatini ko'rsatdik. Xo'p. Zapaska bor, diskasi yo'q ekan. Nechta pul deyapsizlar buni? 2000. 2000 kami bor. Vermaganinglar bo'lmadimi? Yo'q. Endi birinchi bozor. Yo'q, o'tgan bozor
berishdi mi? 16 yarim qilishdi. Berilmadi, qo'shilsa beriladi. Generalni beriladimi? Telefon raqamingiz? 90li 231 53 21. Variantga bormi? 56 231 53 26. Variantga bormi? Faqat naqqa. Shu yerda bitadi dokumentlar. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi. Do'stlar, 98-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi barda o'y rangdagi tikuv o'yimiz, ko'rib turibsizlar. Kraska qanaqa bundaki? 30% bor. Kaltaga yo'qmi? Chaqachuqlaringiz sachilganmi? Balonlari. Tirishchilik mashina? Tirishchilik. Hop, akkumulyator yangi ekan ha. Yaxshi, xudo xolasa. Hop. Qancha yurgan ekan bu? 267. 267 ming. Motor ochilgan ha? Rasxodlari yo'q. Karobkalari yaxshimi? Yaxshi. Eshik holati ko'rib turibsizlar, asibga do'stlar. Hop, nilonim, chexol. Ko'rib turibsizlar, ichlari pol nasibga bo'lgan, rol holati Spark rollar o'rnatilgan, 267 ming yurgan. Karobka 4 talikmi? 5 talik. 5 talik. Luksida. Mana chi holatlari nasibga bo'lgan. Bir bagajini ham ko'rsatib ber arqani. Xo'p, zapaskalar bor ekan-a. Yaxshi. Nech pul narxi? 2000. 2000 kami bor. Bermaganingiz bo'lmadimi? Yo'q, endi. Endi birinchi bozor. Xo'p, 1.5 dan atrofida telefon qilish orasimi? 1.5. Teparog'ida telefon qilish orasimi? Variantga? Variant. Faqat naqd. Generalni beriladi. Lekin bo'laveradi. Cheda bitadi. Telefon raqamingiz? 90lik 300 85 83 raqamlariga qilaverasizlar. Hadavolar yaxshi aka, xudo xolasa. Telefon qilib bog'lanasizlar. Bozoringiz bersin aka, telefon qilishadi. Do'stlar, 97-yilda ishlab chiqarilgan tikuvimiz, navbatdagisi pultlari bormi buni aka? Mejigar pultlari, balon yumshoq, yangi holatda. Kraska qanaqa? Asbijit bo'lgan? Moldingi pastda. Qo'ygan joyi radnomi tepalari? Radno, vaqtmi? Buni pastida bor, qo'ygan joyi radno, to'tta yangi balon. Balon yaqinda qo'yildi. Yaqinda qo'yildi. Spark roll. Kaltagi yo'q, ishonarli aka. Gap yo'q, mana choklarni ko'rib turibsizlar. Bu shunda. Qiziquvchilar bor bo'lsa bog'lanasizlar. Akkumulyator yaxshimi? Akkumulyator yaxshi. Motor holati qanaqa? Yemeda qancha yurgan bu? 59. Motor ochilgan. Motorni 5-6 yil oldim. Ha. Lekin rasxodi yo'q. Yo'q, gram. Telefon qilib bog'lanishlaring mumkin, gap yo'q. Karobkalar yaxshi, nechtalik karobka? 4 talik. 4 talik eshik ko'rib turibsizlar. Gap yo'q. Nilonim polik chexol barlari bor. Spark rollar o'rnatib qo'yibsizlar. Xo'p, 598 ming yurgan magnitofon, karobka. Kenworth kolonkalar o'rnagan. Tepa ham ashibga qilganmisizlar buni? Gap yo'q. Stokalar ham ashibga. Pultda ochiladi. Gap yo'q.
açıp biraz arkasını yani görsettik be hemen tane rop gel akıp koyupsiler. Hop kalonkalar Kenworth. Rasa gümbürlese gereği bu tiki odacı da. Kolum kısılıp pol yaptı. Hop zapaskalar joyda. Holati yaxshi ekan ha? Gapiyo, damkirat, balon kuruch bor. Hamma narsa bor. Mashina Qo'qonnikimi? Bog'dodniki. Bog'dodniki. Generalni beraman aka. Ha. Narxi nechi bu? 2700 deyapti, tushib beramiz. 2700 kammi bor? Kammi bor. Ikkini atrofida? Ikkini atrofida bitmaydi-ku. Bermaganingiz bo'ldimi? Ha, 2 ga bermadim. 2 ga bermadingiz. 2 yarimga bo'lsa beraman dedim. 2 yarimga bo'lsa bari tushyapsa 2 yarimdan. Gap yo'q aka, telefon raqamingiz 93lik 048 9191 raqamlariga qila olasizlar, xudo xolasa yo'lida qilib tushib berishadi. Xo'p, xadavoy, korobka, motor javob, kraskalarga javob aka. Muammo yo'q. Gap yo'q. Minadi, gap yo'q. Pultlar o'rnatishib qo'yibdi. Bozoringiz bersin aka. Do'stlar 98-yil ishlab chiqarilgan TQ'imiz, navbatdagisi oq rangdagisi ko'rib turibsizlar. Qo'qon mashina bozoridan. Generalni berilaman aka bunga? Beriladi. Beriladi-a? Balonlari yangi ekan-a? Yumshoq balonlar qo'yilibdi. Kraska qanaqa? Asbjet. Asbjet bo'lgan. Kaltaga yo'qmi? Kaltaga yo'q. Gapni qancha yurgan bu? 600 ming. 600 ming yurgan. Motor qilinmadimi yaqin o'rtada? Motor qilingan. Motor qilingan-a? Gap yo'q. 600 ming yurgan. Xo'p. Detallar almashmagan hech qaysisi. Xo'p. Ko'rib turibsizlar. Eshigimiz Lilovlin sidinalar mana barlari bor. Rol holatlari 607 ming yurgan magnetofon. Korobka nechtalik? 5talik. Xo'p. 5talik. Ichlari asbga bo'lgan. Polni. Propan bormi? Propan bor 30 talikka. 35 talik. 35 talik ochib berasizlar qani. 35 talik propan. Bu variantga bermaysizlar? Yo'q. Faqat naqmi? Gap yo'q. Taylari shunki. Propanimiz 35 talik. 100 da atrofida to'latdi endi bu, ha? 500 dan oshiq yuradi keyin. Ko'rishdingiz. Anaqa yuradi. Gap yo'q. 2000 kami bor. 1900 ga beraman. 1900 ga beriladi. Propan. Ha, propan ekan. 35 talik. Hadavoy korobkalar joydami? Generalni beriladi. Telefon raqamingiz? 91lik. 146. 10-14. 10-14 raqamiga qila olasizlar. Barter bormi? Barter. Yo'q. Bo'ldi. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi. 98-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi TQ'imiz, ko'rib turibsizlar, Qo'qon mashina bozoridan. Xo'p. Ha, kimishlanganmi? Holatini. Kraskasi qanaqa tog'a? Asbjet bo'lgan, ishlatmagan. Strashni emas. Detallar o'ziniki-a? Balonlari o'rta. Qancha yurgan bu ochiqda? 360 ming. 360 ming. Motor ochildimi? Motor bir marta bo'lgan. Bo'lgan. Rasxodlari yo'q. Yaxshi, zakon. Gap yo'q. Akkumulyator yangi qilib qo'yibsa. Xo'p, salon holati o'tib olasizmi? Ko'rib turibsizlar, eshik holati rushnok. Lilolin polik chihol. Ichlari mana stokalari butun. Xo'p, 369 ming yurgan magnetofon, korobka. To'rttalik bu? Holati. Stokalarni bir ko'rsatamiz.
Xasta ham kaltaga yo'q. Xo'p, arqa holati mana. Zavodskiy holati turibdi. Zavodskiy holati. Xo'p, zapasga bor, diskasi yo'q ekan. Butun bor. Necha pul deyapsiz buni? 1800 ga berib yuboraman. Berib yuborasiz. Variantga chiqmaydimi? Faqat naf. Faqat naf. Xo'p, barter? Yo'q. Yo'q. Telefon raqamingiz? 91lik. 91lik. 145. 145. 24-22. 24-22. Generalni beriladi. Beriladi. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi.